Assalomu alaykum. O'zbekistonda 15-noyabrdan benzin va dizel yoqilg'ilari o'rtacha 1,5 barobar qimmatlagan. O'zbek neftigaz narxlar oshganini tasdiqlagan, ammo izoh bermagan. Prezident Mirziyoyev benzin taqchilligiga qarshi alohida qarorni imzolagani xabar qilinmoqda. Narxlarning ko'tarilishi ijtimoiy tarmoqlarda norozilik bilan qarshi olingan. 1,5 oydan buyon Toshkentdagi Milliy xavfsizlik xizmati tergov izolyatorida ushlab turilgan jurnalist Bobomurod Abdullayevning advokati seshanba kuni ilk bor o'z himoyasi ostidagi shaxs bilan uchrashishga muvaffaq bo'lgan. Advokat To'lqin Orifjonovning jurnalist bilan uchrashuvi tafsilotlari ma'lum emas. 44 yoshli Bobomurod Abdullayev davlat to'ntarishiga urinishda ayblanmoqda. O'zbekiston Markaziy banki 1-marta oltin valyuta zaxiralariga oid ma'lumotlarni e'lon qilgan, unga muvofiq 1-noyabr holatiga zaxiralar 26 milliard dollarga yetgan. Karimov boshqaruvi davrida oltin valyuta zaxiralariga doir ma'lumotlar maxfiy saqlangan.